Nahotki endigina kursni bitirgan grafik dizayner ish topa olmasa. Buning sabablari juda ham ko'p va men sizlarga hozir bulardan birini aytib o'taman. Bu bir xillikdir. Kurs davomida qilgan ishlaringiz, ustozingiz bilan bajargan ishlaringizni siz o'z portfolioingizga yuklaysiz. Va vaholanki sizga o'xshagan, ya'ni 20 ta o'quvchi qilgan ishlarini portfoliosiga yuklaydi. Siz buni ish beruvchiga topshirasiz. Ish beruvchi sizdan tashqari yana 100 ta odamning ishini ko'rgan bo'lishi mumkin. Bu bir xillikni ko'rib, ish beruvchi sizni ishga olmasligi mumkin. Shuning uchun siz doim kursdan tashqari o'zingiz har xil ideyalar qilib, yangi ideyalar, yangi dizaynlar, yangi stillar yaratib, portfolioingizni to'ldirib borishingiz kerak. Va bundan tashqari hech bo'lmaganda 4 ta 5 ta real proyektlar bilan ishlagan bo'lishingiz kerak. Buning uchun sizni o'rtog'ingiz yoki o'rtog'ingizni do'sti, adasining kompaniyasiga bepul dizayn qilib berasiz va vaholanki sizda real proyekt dizayni hosil bo'ladi. Ajralib turgan dizaynlar sizning ishga kirishingiz uchun katta imkoniyat ochib beradi. Shuning uchun doim ajralib turing, yangi dizaynlar qilishdan to'xtamang. Ishingizga ravoch.